O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi ijtimoiy-iqtisodiy sohalardagi har tomonlama uzoqni ko'zlab amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalar bugun Buxoro viloyatida ham ijobiy samara bermoqda. Buni birgina Buxoro Varnet klasteri misolida izohlaydigan bo'lsak, jamiyat so'nggi 4 yil ichida o'z ish ko'lamini qariyb 10 barobarga kengaytirdi. Maskandagi qishloq xo'jaligi akademiyasi faoliyati bilan tanishgan mutaxassislar, yosh tadqiqotchilar va talabalar bunga yana bir karra guvoh bo'lishdi. Bugunga kelib 30 gektar maydonda zamonaviy issiqxonalar faoliyatini yo'lga qo'ygan Varnet klasteri deyarli to'la quvvat bilan ishlamoqda. Turkiya Respublikasi yetakchi kompaniyasining 80.2 million euro mablag'i evaziga bunyod etilayotgan yaxlit kompleksida bugun 500 nafarga yaqin aholining bandligi ta'minlangan. E'tiborli jihati, yil oxiriga qadar bu ko'rsatkich yanada ortadi. Hozirda issiqxonada yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari asosan Rossiya va qo'shni Qozog'iston Respublikasiga yetkazib berilmoqda. Turkiya davlatdan tashrif buyurgan mutaxassislarning tavsiyasi asosida issiqxonada 1 gektar maydondan 300 tonnagacha mahsulot olinyapti. To'liq innovatsion texnologiyalar asosida gidroponik usulda yetishtirilayotgan pomidor hosili kimyoviy aralashmalar ta'siridan xoli ekanligi bilan ham ajralib turadi. Bu borada ilmiy hamkorlik bosh omil vazifasini o'tayapti. Ayniqsa, Varnet qishloq xo'jaligi akademiyasining tashkil qilinishi bu yo'nalishda yana bir muhim qadam bo'ldi. Aholini oziq-ovqat bilan ta'minlash va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash. Bu yo'nalishda butun dunyoda, shu jumladan O'zbekistonimizda ham ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Bu borada ko'p ilmiy izlanishlar, innovatsion g'oyalar ishlab chiqilib amalga oshirilyapti. Buni Varnet korxonasi misolida ko'rishimiz mumkin. Bu yerda gidroponika asosida hosil yetishtiriladi. Ya'ni gidroponika asosida hosil yetishtirilayotganda bilamizki, ishlov berish xarajatlari kamayadi va parvarishlash jarayonidagi xarajatlar ham daladagiga nisbatan kamroq bo'ladi. Faqat bu yerda farq shundaki, bu issiqxonalarda yetishtirilyapti. Bu Varnet korxonasining rejalari juda ham yuksak. Bu korxonaning keyinchalik rivojlanishi minglab gektarlar uchun ko'chat yetishtirish imkoniyatiga ega. Jamiyat faoliyati bilan tanishgan olimlar, yosh tadqiqotchilar haqiqatan-da qishloq xo'jaligidagi islohotlar o'zining yuqori samaralarini berayotganiga amin bo'ldilar. Issiqxona xo'jaligi mas'ullari va xorijlik mutaxassislar talaba yoshlarga tizimning afzalliklari, kadrlar tayyorlashdagi asosiy yo'nalishlar haqida axborot berishdi. Qolaversa, Buxoro agroxizmatlar markazi va o'simliklar karantini va himoyasi, fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi bilan amalga oshirilayotgan ishlar tahlil qilindi. Bugungi seminarning asosiy maqsadi GSP Plus chora tadbiri doirasida asosan Yevropa bozorlariga chiqariladigan qishloq xo'jaligi mahsulotlarimizni tarkibi, tabiiy tozaligi, bunga kimyoviy vositalarning kamroq ishlatilishi va agrokimyoviy tuproq, asosan tuproqdan namuna olish, birinchidan tuproq tarkibini aniqlash va shunga qarab mineral o'g'itlar va boshqa o'g'itlardan foydalanish tashkil qilingan. Maqsadimiz shu qishloq xo'jaligi sohasida o'qiyotgan talabalar bilan birga shu qishloq xo'jaligini yuksak cho'qqilarga olib chiqish va fitosanitar toza mahsulotlar yetishtirishdan iboratdir. Biz viloyat karantin inspeksiyasi va himoyasi xodimlari, fitosanitar laboratoriya xodimlari issiqxonalar bilan doimiy ravishda tadbirlarni olib boramiz. Bu yerda yetishtiriladigan pomidor, limon, banan va boshqa o'sha o'simliklarni doimiy fitosanitar tozaligini ta'minlab turamiz. Bu kabi tadbirlar eksportbop toza mahsulotlarni yetishtirish, chetga eksport qilinadigan toza mahsulot yetishtirib berishni ta'minlab beradi. Bugun nafaqat sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish, balki malakali mutaxassis kadrlarni tarbiyalashni ham asosiy maqsad qilib olgan klasterda 5 bosqichli tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Bunda Buxoro Davlat universiteti iqtisodiyot va turizm fakulteti, agrobiznes va agrologistika kafedrasi bilan yaqin hamkorlikdagi ishlar o'z natijalarini bermoqda. Endilikda akademiyada qator ilmiy ishlarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Buxoro Davlat universitetidan va boshqa tizimdagi o'quv jarayoni bilan shug'ullanadigan agronom yoki biologlar, biotexnologlar kelib bu yerda tajriba o'tkazishlari va bevosita bu yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishishi va kelgusida o'zlarini o'qib oladigan bilimlarni shu yerda amalda sinab ko'rishlari mumkin va bu yerda katta imkoniyatlar yaratilgan. Bir vaqtni o'zida o'nlab amaliyotchilar kelib amaliyot o'tashlari mumkin bo'ladi va bu yana ham mutaxassis tayyorlashni sifatini oshiradi. Bu yerda 3 yaruslik ishlab chiqarishni tashkil etish issiqxonalarda yo'lga qo'yilyapti. Bu gidroponika bunday imkoniyatlarni beradi, chunki
tuproqsiz yetishtirilayotgan darajada aytayaptilarki, birinchi yarisda banan bo'lsa, ikkinchi yarisda malina, uchinchi yarisda qulupna yetishtiramiz deb fikr bildirdilar. 3 barobarga ekin maydoni kamayadi va 3 barobarga hosildorlik oshadi. Bu bilan birgalikda bular bir joyda joylashgani uchun ularni ishlov berish, ularga qarash ancha xarajatlari pasayadi. O'ziga xos tajriba maktabini yaratgan Variant issiqxona klasterida bugun nafaqat poliz mahsulotlari yetishtiriladi, balki sitrus mevalarini ko'paytirish borasidagi ishlar ham samara beryapti. Qolaversa, intensiv usulda baliq yetishtirish bo'yicha tajriba amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Taqdimotimda 2022 yil yanvar-iyun holatlarida Buxoroda qishloq xo'jaligi bo'yicha statistik ma'lumotlarni o'rganib, qaysi mahsulotlar eksportbop tayyorlanayotgani, qaysi yurtlarga biz mahsulotlarimizni eksport qilayotganimiz bo'yicha taqdimot slayd taqlab keldim. Bu slaydim orqali o'zimizda yetishtirayotgan mahsulotlardan birgina hozir ko'radigan bo'lsak, faqatgina biz Markaziy Osiyo bozorlarida va Rossiya bozorida sota olyapmiz. Keyingi mo'ljallayotgan maqsadimiz Yevropa bozorlariga, keyin dehqonchilikda yopiq bozor dehqonchiligi bor. Bu bozorlarga ham chiqishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Buning natijasida O'zbekiston mahsulotlari eksport bo'lib, organik toza bo'lgan mahsulotlar yetishtirish natijasida yuzaga kelishini ko'rishimiz mumkin. Men o'ylaymanki, kelgusida bu ishlarni rivojlantirilishi respublikamiz uchun yanada oziq-ovqat ta'minotini yaxshilaydi va oziq-ovqat xavfsizligini ham ta'minlaydi. Chunki bu yerda virussiz, bakteriyasiz, kimyoviy vositalarsiz mahsulot yetishtiradi va bu albatta tabiatga zarar kamroq bo'ladi. Oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlikda yetuk mutaxassislar tayyorlanadi va qishloq xo'jaligimizga malakali agronom, biotexnologlar yetishib chiqadi shu yerdan. Va bularning bevosita hammasi respublikamizda mahsulot yetishtirish, yana ham sog'lom qishloq xo'jalik ekinlarini vujudga keltirish, ya'ni ularni navlarini yaxshilash ishlariga o'z hissasini qo'shadi. Bu yerda talabalar ilmiy izlanish olib borishi uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Bundan tashqari, kadrlarga bo'lgan ehtiyojni to'la qoplash, salohiyatli yoshlarni katta daromadga ega ish bilan ta'minlash bo'yicha ham aniq dasturlar ishlab chiqilgan. Bu sohada yetakchi olimlar sinfini shakllantirishga ham xizmat qilishi aniq.